topni to'g'rilab uzatma amalga oshirdi. Destro xavfli vaziyat, zarba yo'lanish kerak. Zaits nima qilyapsan? Yana bir urinish Destro. 8-gol. Mavsumdagi 8-golni Matteo Destro urmoqda. Aynan Zaitsning omadsiz harakatidan keyin aslida esa barchasi Eldorning to'pni to'g'rilab Destroga yetkazib berishidan boshlangan. Faol harakatini mana-mana shu yerdan boshladik. Ha. Biroz endi bu rakursdan tushunarli bo'lmadi-yu. Har holda video takror ishlab turdim. Menimcha hammasi joyida bo'ladi. Bola uzatma amalga oshirmoqda Qoyil Zaits. Buni bu yerda endi yaxshi o'ynadi. Zarba va hisob 0-2. Chiroyli gol. Ancha chiroyli gol. Chiborra. Mana mana Zaits. Bu yerda yiqitildi u, lekin yiqilgan bo'lsa ham uzatma amalga oshirdi. Zapakosta esa faollikni davom ettirdi. Zarba bittada Qoyil. Yana bir urinish, bas. Zarba Destro. 9-gol. Hammasi joyida bo'lsa 0-3. Matteo Destro. Qoyil qolish kerak. Mana shu Mike Zaits sloveniyalik futbolchi ham topilmas. Asmasielodan uzatma. Eldor to'pni to'xtatdi, zarba yo'ladi, rikoshet. Noaniq. Ha, ilk zarba bor ham. Zarba ham yo'llandi.